Ve bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah Teala'ya hamd hamdü sanallar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ge salavat selamlar olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ayet ettiler. İnne lillahi ma a'ta ve lillahi ma akad. Allah Teala özü verdi, Allah Teala özü aldı dedi. Biz hazır bu ötüp etken hacı ekemizi yaş karı sog'lih odam fosiq odam endi qanday bo'lmasin biz hammamiz bu kishini taniymizna deydi arablar shuyerda insonlar dunyodan o'tgandan keyingi zikr insonlar dunyodan o'tib ketgandan keyingi zikr ya'ni insonlarni o'tib ketgandan keyin kimligi bilinadi degan so'z biz masalan qancha yashamaylik bu dunyoda qancha turmaylik dunyodan o'tib ketishligimiz ma'lum bo'lgan narsa men hoji akani bir nimasini aytib bermoqchiman hajga borib keldi hammanglar bilasizlar bir kun mehmonxonada yotdim dedi bir kun biz men uch kun bo'ldi umradan kelganimga bir marta ham haramda yota olganim yo'q charchab qolyapman boshqa boshqair qilyapman deb hajga borganlar biladi umraga borganlar biladi buni qanchalik mashaqqat qiyinchiligini bu kishini shunday bir g'ayrati bor edi yaxshiligi bor edi hareketi var bu, bu yerdeki halka aynı sakılıp vergen hizmetini biz hemimiz yakışı bilemiz. Biz bileyelik ki biraderler hazır bana, bu yerde şaşılıp bir yerden keli atıp karasak, bizi manaşı şu yerimizi en çekesi de kabristan çaylaşken eken. Kabristan çekede Bu yerde mal bakladı. Biz o kasırlarda turamız. üyelerde yaşayımız, zor yerlerde yaşayımız az yine. Bu yerde kalamız daim. Kabristan'da kalamız daim. narigi tarafdagi qo'shnilarni biz tanlaymiz qo'shnidan jichcha yerni talashamiz o'sha joyda turishlikka harakat qilamiz biz yoqqa o'tib ketyapsan deymiz uy qilamiz darvoza qilamiz qabristonni darvozasi bitta ekan kirayotsak mana shu yerda yuzta odam bo'lsin mingta odam bo'lsin millionta odam bo'lsin bir dona darvoza bo'ladi qo'shni kim bo'ladi biz bilmaymiz sherik kim bo'ladi bilmaymiz yotadigan joyimizda nima deydi divan yo'q falonchi yo'q pistonchi yo'q faqatgina siz bilan menga solih amalimiz qoladi xolos birodarlar insonlarni yaxshiligini ularni dunyodan o'tib ketganingizda o'tib ketgandan keyin bilasiz inson o'zini yaxshiligini u ham dunyodan o'tib ketgandan keyin biladi qanday qilib payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilar mayitga uch narsa ergashadi ahlihu degani mana u qavmi qarindosh aka uka jo'ra do'st yor birodar tanigan bilgan hammasi kelib ergashadi va maluhu deyapti mol mulki kelib ba'zi bir narsalar bu yerga ergashadi va amalihu eng muhimi amali ergashadi deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam amali ergashadi deyaptilar amal ikki xil bo'ladi amalun solih amalun tolih bo'ladi solih amal va fosit buzilgan yomon amal yomon amallarga o'limdan oldin tavba qilmagan bo'lsa bo'ldi o'zi bilan birga qabrga kirib ketib qoladi solih amallarga tavba qilinmaydi taobal Rab, minna, ey robbimiz o'zing qabul qilgin riyodan saqla sumadan saxla deb duo qilinadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam hadisini davomida aytyaptilarikkitasi qaytib ketadi deyaptilar qancha turamiz bu yerda qancha turamiz hozir besh minut turamiz o'n minut turamiz rasa bo'lsa Qavm qarindoshi ham turmaydi aka ukasi ham mahalla mahallako'y hech kim turmaydi qancha turamiz demak bilaylik sizbilan men o'lgan kuni ham hech kim turmaydi birodarlar hozir bu kishini biz tashlab ketyapmizmi Siz sizbilan men, meni ham tashlab ketadi hech kim turmaydi Fayarji u isnan ikkita amali ortiga qaytib ketadi deyaptilar ikkita narsasi ahlihu va vamalhu Qavm qarindoshi aka ukasi yig'laganlar falonchi ustan foydasi yo'q baribir mo yerdan pastga tushib uy uyimizga ketamiz maylihu deyapti mol mulki mashinasi bordir falonchi pistonchisi bordir qaytib ketadi v qabrda birga qolib ketadigani faqatgina amali deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshqa hadisda keladi solih amal bo'ladigan bo'lsa yaxshi va go'zal insonni suratda kelib ana amaluka solih men seni solih amalingman men sen bilan qabrda birga bo'laman suhbatlashib turaman deb aytar ekan boshqa hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mana bu qabristonning odob axloqini haqida bir aytib beramiz jamoatga as-sabat dedilar sobit qadamlikni Fa al-ana yus'al. hozir mana shu birodaringlar so'raladi so'roq savol qilinadi degan payg'ambarimiz sallallohu sallamning hadislari bor bu yerga kelganda Allohumma sabbithu. ey robbim o'zing sobit qilgin farishtalarga to'g'ri javob berib olishligga o'zing tilini yengil qilgin oson qilgin deb biz duo qilishligimiz kerak bo'ladi birodarlar lahu as-sabat. sobit qadamligni so'ranglar boshqa hadisda sizlarni dedi. mana oyoq qadaminglar bosayotganligini eshitganda farishta tushishni boshlaydi dedilar oxirgi odam bu yerdan jilishni boshlaganda bu odam kecha tirik edi ilgarigi kuni tirik edi shuncha yil yashadi hozir ham bir joy o'zgarib qolgani yo'q ruh qayta kirgiziladi 50 yil 60 yil shunday turibmiz turibmizu ruh qayta kirgiziladida mana shu joyda robbing kim ha dining nima payg'ambaring kim degan 3 ta savol beriladi robbim olloh dinim islom payg'ambarim muhammad sollallohu alayhi vasallam degan odam savoldan qutuldi najotga topdi lekin ulamolarimiz aytapdi kim najot topadi qanday qilib desa qachonki dunyoda yaxshi yashasa oson ekanu uchta savol desa yo'q u yerda hadisi davomida kelyapti dunyoda <laughs> amal qilolmagan odam o'sha joyda Samiatun <Sessimitim>, yaqulun ma qalu. odamlarni aytayotganini eshitdim men ham shularga o'xshab aytdim nimaeydi u deguncha savol javob tugab qoladi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni hadislari bor so'ngra so'ngra savol javobdan o'tgandan keyin ya robbi saa. ey robbim qiyomatni qoyim qil qiyomatni tezroq qil qabrdagi rohat shunchalik bo'lsa jannatga tezroq kiray der ekan yomon odam bo'lsa ya robbi la saa. ey robbim qiyomat bo'lmasin qiyomat bo'lmasin qabrga chiday olmayapman qanday qilib qiyomat kunida de chidayman deb aytar ekan birodarlar umr qisqa dunyo qisqa hozir mana odamlarni qarab turibmiz har xil yoshdagi odamlar o'tiribdi o'n yosh yigirma yosh ellik to'qson har xil yoshdagi odamlar o'tiribdi siz bilan meni bog'lab turgan narsa bir mana bu quyosh yer osmon biz dunyoda yashayapmiz maana u yoqda yashaymizda mana bu yerga kelib qo'yilamiz bu tushga o'xshagan narsa xolos hasanul basriy tush ko'ryapsizlar go'rda o'yg'onasizlar degan tush ko'ryapsizlar ertaga qabrni o'yganasizlar degan tartibni bilmaymiz ekanda kim avval kim keyin lekin so'zni nihoyasida lekin birodarlar o'limdan qo'rqilmaydi o'limni hisob kitobidan qo'rqiladi o'limdan qo'rqaningiz bilan qanday yo'li bor aptekada dorisini sotmasa biror yerda tanish bilish bo'lmasa podshoga ham payg'ambarga ham buxoriy muslimga ham mufassirga ham tarixchiga ham tafsirchiga ham fisqu fasad qiladiganga ham o'lim tanlamaydi hech kim agar dunyoda qolganda muhammad qolgan bo'lar degan ulamolarimiz qoidasi bor o'limdan qo'rqilmaydi ajal ma'lum yozib qo'yilgan 1 sekund avval 1 sekund oxir bo'lib biror bir tarafga ajalimiz jilmaydi nimadan qo'rqamiz desa o'limdan keyingi hisobdan qo'rqamiz alloh taolo bilan uchrashishdan qo'rqamiz bandam shuncha yil yashading umr kechirding qani daftaringni ochchi degan qiyomat kunida savol beriladi iqro kitab aytar ekan ba'zi bir odamlar qiyomatda ey robbimiz bu hisob bo'lmadi deganda kitobingni ol o'zingni o'zingga kafa o'zingni o'zing hisob qil agar kitobingda noto'g'ri yaz, narsa yozilgan bo'lsa bizga ayt derar ekan biz ayta olmaymiz chunki farishtalar oshiqcha narsa yozmaydi kam ham yozmaydi shuning uchun birodarlar oxiratni esdan chiqarmaylik oxiratimizni esdan chiqarmaylik ba'zi bir payt kelib mana bu kiyimlar yechilib ustimizga kafan kiyilishini esdan chiqarmaylik bu yerga qo'yilganimizdan keyin orqamizga qaytib hammalar ketib o'zimiz yolg'iz qolib ketishni esdan chiqarmaylik xohlagan odamingni yaxshi ko'r yo sen yo u baribir tashlab ketadi dunyoda xohlaganingcha yasha baribir dunyodan o'tib ketasan deyapti alloh subhanava taolo hammalarimizga tavfiq hidoyat bersin saba alloh subhanava taolodan mana bu hoji akanmizni gunohlarini kechirishligini hozirgi bo'ladigan hisob kitoblari yengil bo'lishlini alloh taolodan so'raymiz alloh taolo o'zi kechirsin vashiulloh guvohlik beramiz inshoolloh bu kishi yaxshi odamlardan edi alloh taolo o'zi mag'firat qilsin ahli oilalarga qarindoshlarga butun mahallalarga alloh taolo sabru jamil bersin mana bu o'limdan ibrat oladigan insonlarni qatorida qilsin ertaga bizni boshimizga ham mana shunday narsalar kelganda hisoblari yengil bo'lgan qabrlari jannat bog'chadan bir bog'chaga aylantirib berilgan insonlarni qatorida qilsin vaqtinchalik bo'lib qolgan mana bu dunyoda alloh taolo bizni dunyo bilan ovora qilib qo'ymasin qalblari alloh taologa shukur qiladigan tillari alloh taoloni zikr qiladigan bandalar qatorida qilsin so'nggi kalimamizni alloh taolo la ilaha illalloh muhammad rasululloh kalimasi qilsin اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين